Assalomu alaykum aziz muxlislar. Dunyo bo'ylab telekanal orqali namoyish etilayotgan Shifo Plus ko'rsatuvining bugungi soni ham yana efirda. Ijodiy jamoamiz sizning sihat salomatligingizni inobatga olgan holda siz uchun kerakli bo'lgan tavsiyalardan iborat bo'lgan sahifalar ketma-ketligini tayyorlab qo'ygan. Bizni tomosha qilib, o'zingiz uchun kerakli bo'lgan ma'lumotlarni qabul qilasiz. Demak, boshladik. Allomalardan biri so'zda sehr, she'rda hikmat bor degan ekan. Birgina chiroyli she'r yoki iliq so'z bilan ko'pchilikni kayfiyatini ko'tarish mumkin. Endigi sahifamizda shoir Mirzo Karimning ijodiga nazar solamiz. Xalqimiz orasida yaxshi so'z jon ozig'i deya topib aytilgan gap yuradi. So'zlar insonning ruhiyatiga qanday ta'sir qiladi? Biz shu fikrga tayangan holda ko'rsatuvimizga shoir, bir necha kitoblar muallifi Mirzo Karimni taklif qilganmiz. Assalomu alaykum, Mirzojon, yaxshi keldingizmi? Tizimisiz, ijoda bo'lyaptimi? So'zni kuchi, so'zni insonni ruhiyatiga ta'siri haqida gaplashmoqchimiz. O'zi aslida so'z ham shifomi? Albatta, albatta. So'z ham shifo, ham dard deyish mumkin-da. Bir so'z bilan insonga shifo bag'ishlash mumkin, umr bag'ishlash mumkin. Bir so'z bilan o'sha umriga ziyon yetkazish mumkin, sog'lig'iga. Endi albatta so'zning qudratini gapiradigan bo'lsak, o'z dunyoning o'zi so'zdan yaralgan, bo'l degan so'zdan demak yaralgan. O'sha so'zning qadri, so'zni o'sha sehri juda ham ulug'. Uni albatta nima deb bilgan biladi, shu qadriga yetgan biladi-da. Lekin shunday bir odamga yaxshi so'z aytish shirin suxon inson ekan deydi-ku, masalan. Kimgadir bir yaxshi gap aytmoqchi bo'lsangiz, o'sha kuni erta tongdan o'sha yuragingizda o'sha tug'yon to'lqinlanib, g'alayon urib, bilasizmi, shu insonning yoniga yetib borguncha o'zingizga o'sha so'zni ta'siri o'tib qoningizga 72 tomir deymiz-ku, o'sha tomirlarda ana shu so'zni boyatganingizda sehri, mehri o'sha so'zni aylanib, o'sha o'z-o'zidan kulib, avtobusda ketyapsizmi, mashinada ketyapsizmi, o'sha kulib shu insonga yetkizguncha avvalo o'sha so'zni o'zidan siz sehrlanasiz, shu so'zni o'zidan siz ruhlanasiz-da. Shuning uchun albatta shirin suxon bo'lish ijodkor uchun, ayniqsa ijodkorning ijodida buni ko'rinishi. Masalan, shu ustozimiz Muhammad Yusuf so'zlarida, o'sha she'rlardagi satrlarda qarang, maylida kimgadir yoqsak, yoqmasak, qarang, shu maylida deb boshlangan bitta so'zni o'zi qancha ahamiyatga ega va qancha tushunarlida. Havoy Muroddagi so'zlar qarang, shunaqangi bir tushunarli, shunaqangi bir yoqimli, shirin suxonlik bilan aytilgan so'zlar, haligi o'sha otamdan qolgan dalalardagi satrlarda qarang, haligi bola bayroq ko'tarib, paxtazorda bayroq ko'taradigan bola depalanib, depalanib dedi. Man biz ham bolaligimizda dadam traktorchi bo'lishgan, o'sha haqiqatdan mana o'sha bayroqlarni yoshligimda ko'targan maligi dori sepilgan, sepilmagan tomon ko'rsatish uchun asarni o'qiganingizda beixtiyor o'sha so'zni sehri sizni o'sha chog'larga, o'sha joylarga, o'sha manzaralarga boshlab ketadi-da. So'z qancha oddiy bo'lmasin, shunchalik samimiy so'zlarimiz juda ham ko'p. Buni nimada bilasiz, masalan o'sha onalar allasini qarang, endi u butun umringizda o'sha onam shunaqa alla aytardi deb bilasizmi, so'zni eslaysiz. Alla eshitib katta bo'lgan bola bilan aytaylik boshqa sharoitda o'sgan bolani albatta farqi bo'ladi deb o'ylayman. Shuning uchun o'sha mehr, o'zaro mana shu millatimizdagi bir birini qadrlash, bir biriga jon qayishish, o'sha jon kuydirish mana shu allalarimizdan o'tib kelgan an'analar deb bilaman. Alla aytay jonim bolam, quloq solgin alla, shirin allam tinglab, asta uxlab qolgin alla. So'z behuda emasda, she'rlarim hammasida shu dadamni so'zlari va onamni sog'inchi shakllanadi. O'sha to'ysang bo'ysan bolajon so'z deyman har qanaqa, o'ksimagin hech qachon. Dunyo o'zi shunaqa, yetmas ko'p yetardan, ota arzon egardan, yov chiqadi jigardan.
dünya o'zi shunaqa. Sözni yozayotganingizda, sözni aytayotganingizda beixtiyor o'sha yuragingizdan to'lqinlanib chiqqan mana shu so'zlarga avvalo o'zingiz mahliyo bo'lasiz-da. Gohida hatto nima qilaman shuni shuni men yozganmanmi deyman. O'zim eshitdim, mana shu darajada odam so'zga mahliyo bo'ladi. Shu sehrgarlarini orasida turibmiz bu yerda mana adiblar xiyoboni. Eng shunaqangi go'sha bu. Shundan xursand bo'laman. Nimadir deya oldim. Meni ham kimdir eshitdi degan xursandchilik bo'ladi. Aziz teletomoshabinlar, sizlarga bir narsani ta'kidlab o'tmoqchi edim. Suhbatdoshimiz shoir Mirzo Karim o'zi aslida kasbi dorishunos. Lekin mana shu so'zga bo'lgan oshiftalik, so'zga bo'lgan mehr Mirzo Karimni mana shu bog'ga, mana shu gulzorga qalbini qaratgan deb bemalol ayta olamiz. Bemorlar bilan muomala qilish bu juda katta kasb mahorat talab qiladi-da bu kasbda hisoblanadi. Shuning uchun o'sha avvalo har qanday kasb egasi, lekin aynan mana shu shifokorlarimiz, aynan mana shu dorishunoslikda ishlaydigan, dorixonada ishlaydiganlar kelgan bemorlarga hammasi yaxshi bo'ladi deyishib, o'sha o'zim mana o'sha COVID boshdan o'tkazdirdim. O'sha o'z Expo markazida davolandim. 3 smena ish tashkillashtirilgan. Hatto qachon yarim tunda 2-3 ta uyg'onsangiz ham tepangizda doktor turadi-da. Al fursatdan foydalanib aytishim kerak, bemorlarga juda ham yaxshi qarash, juda ham katta sharoitlar, yana u yerda shirin so'zlar. Kecha kunduz mardona yiqilgan jonni tiklar, yerliklarga parvona o'zga sayyoraliklar. So'zlashar o'z tilida, ezgu niyat dilida, o'xshaydi bir-biriga o'zga sayyoraliklar. Oq desang turar tayyor, g'am yemang deydi biz bor, ismi bir xil shifokor o'zga sayyoraliklar. Lochillaru barchillar tojiga nis sanchinglar, bu baloni yanchinglar o'zga sayyoraliklar. Nojotkorlar guruhi baland bu kasb shukuhi, ibn sinovlar ruhi o'zga sayyoraliklar. El ishqi barchasida, bemor shaharchasida, kamdir ming bor qasida o'zga sayyoraliklar. Duoda bemoru sog' umrlar tilab uzoq, madadkor bo'lsin Alloh o'zga sayyoraliklar. Mirzo ham bitta she'rni qog'ozga to'kib terni asrab qolinglar yerni o'zga sayyoraliklar. Mutaxassislarning ta'kidlashlaricha, mana masalan bolalarga mehr berilsa, misol uchun o'sha suyilgan, erkalangan bolalarda kamroq kasallik kuzatilar ekan. Bu yerda o'sha mehr katta rol o'ynayapti. Mirzo, siz nima deya olasiz? Mehr haqida, muhabbat haqida, o'sha qalbdagi limmolim bir e'tibor, e'tirof haqida fikrlaringizni bilmoqchi edim. Mehr ko'rgan odam kimgadir mehr bera oladi-da, uni o'sha boya aytganingizdek, yuragida mehr jo'sh uradi. So'zni mehri, sehri bor, so'zning qahri ham bor-da. Afsuski, o'sha qahrli so'zlarni boya aytdimki, yig'ib yuradigan odam o'sha dil buloqidan o'sha el quloqigacha yetib boradigan oraliqda o'sha so'z uni yuragida saqlanib turadi. Shuning uchun yaxshi so'z saqlasak dilimizda, albatta u yuzimizga, albatta u yurish-turishimizga, qalbimizga, turmushga ko'chadi o'sha so'zlar. Shoir Mirzo Karimni har bir satri inson ruhiyatiga shifo bo'lishi mumkin. Mana shu o'zini aytgan gaplari, samimiyati bilan, she'rlari bilan insonni davolaydi deya bemalol ayta olamiz. To'g'ri ovqatlanish sog'lom turmush tarzini targ'ib etishning eng muhim omillaridan biri hisoblanadi. Shu bois kundalik hayotimizda faqatgina tabiiy mahsulotlardan tayyorlangan taomlarni iste'mol qilishimiz lozim. Endigi sahifamizda doimiy dietologimiz Mavjuda Zohidova biz uchun siz uchun kerakli bo'lgan mikroelementlarga boy bo'lgan taomning tayyorlanish jarayonini ko'rsatib o'tadilar. Biz esa kuzatamiz. Gullar, o'simliklar, shifobaxsh sabzavotlar doimo inson organizmiga ma'lum miqdorda huzur baxsh etadi. Xona sharoitida biz katta qilayotgan gullarimizning ham biz uchun foydali bo'lgan tomonlari talaygina. Faqat uni bilib olsak bo'lgani. Endigi sahifamizda hamkasbimiz Ozoda Turoqulova o'simliklarning yana bir foydali xususiyatlari haqida so'z yuritadilar. Biz esa bilib olamiz.
Aziz teletomoshabinlar, biz yaxshi bilamizki, yurtimizning har bir giyohi shifo. Har bir sabzavoti deymizmi, gullari insonning ruhiyatiga foydali deyishimiz mumkin. Sizlarga o'z xonadonimda tashkil qilgan zangori burchak, ya'ni yam-yashil olamni ko'rsatmoqchiman. Sizlarning e'tiboringizni mana shu yerda turgan gullarga qaratmoqchiman. Jannat makon yurtimizning har giyohi shifo. Meva va sabzavotlari ko'ngilga malham. Bugun biz quyidagi lavhamiz orqali turp, limon, qalampir hamda xonaki gullarning inson salomatligi uchun shifobaxsh xususiyatlari haqida sizlarga ma'lumot beramiz. Xonaki gullarning o'ziga yarasha xususiyatlari va foydali jihatlari bor. Gullar bizni ruhiyatimizni ko'tarishi uchun, kayfiyatimiz doimiy ravishda a'lo bo'lishi uchun xizmat qiladi. Bu yerda turgan gullarning har birini nomlari bor. Krasula gullari, ayol baxti, erkak baxti, hamda qaynonaning tili, geran gullari joy olgan bu yerda va yana mana shu e'tiboringizni mana bu gullarga qaratmoqchiman. Bu yerda mana shu orxideya gullarini har xil rangdagisi parvarish qilib kelaman. Bugungi kunda bu gullar menga qanday foyda beradi? Bu gullarni har kuni ertalab chiqaman. Kayfiyatim doimiy ravishda a'lo bo'lishi uchun gullarim bilan salomlashaman. Bu narsalar sizga g'ayrioddiy tuyulishi mumkin, lekin bu narsalarda hikmat bor. Chunki biz parvarish qilayotgan har bir giyoh bizni mehrimizni, bizni taftimizni his qiladi. Chiqib bular bilan salomlashib, har kuni takrorlaydigan gapim bor. Assalomu alaykum. Hayotimni gulga aylantiringlar. Qalbimni nurga aylantiringlar degan gaplarni takrorlayman va o'z gullarimga o'z mehrimni beraman. Albatta, har xil holatda ishdan charchab kelgan paytlarimda yoki o'sha uy yumushlaridan ortinib, kayfiyatim tushgan paytda charchoq holatlarda mana shu gullarimni kirib ko'raman, bularga o'z mehrimni beraman va o'z quvvatimni qaratib gullarga tikilgan paytimda meni tanamdagi hamma charchoqlarim tarqalib ketadi va o'zimni ruhiyatimda yengillik his qilaman. Mana aloy gullari insonda a'zolaridagi qayerida og'riq bo'lmasin, shifobaxsh xususiyatga ega. Mana shu qaynonaning tili gullariga odamda davleniya oshish holatlari, qon bosimi ko'tarilish holatlari bo'lgan paytda yoniga kelib, tikilib, hamma quvvatini mana shu gulga qaratib inson o'zini quvvatini mana shu gulning yaproqlariga jamlagan paytda insonni holati, ruhiy holatida yengillik kuzatiladi. Mana masalan, sizning e'tiboringizni mana shu geran gullariga qaratmoqchiman. Bu har birimizning xonadonimizda bo'lishi kerak, juda ham keng tarqalgan gullar. Mana shu geran gullarini bolalar uxlayotgan yotoqxonaga qo'yilsa, yomon tush ko'rishidan saqlaydi va bu odam kayfiyati tushkun bo'lib yoki hayajonlanayotgan holatlarida bu guldan o'zidan yoqimli xushbo'y hid taraladi. Mana shu xushbo'y hidlari o'z-o'zidan odamni stress holatdan chiqaradi. E'tiboringizni mana bu gulga qaratmoqchiman. Bu gulning nomi erkakning baxti deyiladi. Mana shu gulni o'zi ko'rganingizda, ko'zingiz tushganda birdaniga kayfiyatingizda ko'tarinkilik hosil bo'ladi. Mana shu gullarni misol uchun biz ko'pincha bizda odat bo'lib qolgan tug'ilgan kunlar, tavallud ayyomlari bo'lgan paytda bir dasta gul sovg'a qilamiz yaqinlarimizga. Men istardimki, har bir ayollar xonadon bekalari uyida mana shunday gullar parvarish qilib, o'z yaqinlariga mana shunday ko'rinishda sovg'a qilsa, bu doimiy ravishda estalik bo'ladi va ko'zi tushgan paytda kayfiyati ko'tariladi va yaqinlarining mehrini, taftini his qiladi. Aziz bekalar, doimiy ravishda mana ko'nglimda orzuim bo'lgan, maqsadim bo'lgan, tashqarida qish bo'lsa-da, qor bo'lsa-da, ichkari bahor bo'lsa va o'zimni doimiy ravishda shug'ullanadigan, parvarish qiladigan gullarim bo'lsa, zangori olam bo'lsa, yashil olam bo'lsa degan niyatlarim bo'lgan va mana shu niyatlarimga yetdim. Bugungi kunda men mana shu gullarimni parvarish qilaman. Aziz bekalarimiz, bir narsani eslatib o'tmoqchiman. Gullarga qanday uy sharoitida oziqa berish mumkin? Bularni doimiy ravishda mana bunday chiroyli holatda gullab turishi uchun bularga 1 litr qaynagan suvni sovutib qo'yib, 1 choy qoshig'ida yod suyuqligidan 1 choy qoshig'ida tomizilib turib, tagi sug'orilgan nam bo'lgan gullarga sepilsa va gulni tagiga quyilsa, bu gullar o'z-o'zidan doimiy ravishda ochiladi va quvvatga kiradi va sizni ko'zingiz tushgan paytda sizni kayfiyatingiz a'lo bo'ladi.
Turp inson salomatligini mustahkamlashda tengi yo'q sabzavot sanaladi. Turpning ildiz mevasi mineral moddalarga boy bo'lib, unda o'rtacha 13% quruq moddalar, 2% oqsil, 8.4% uglevodlar, S, B1, B2 vitaminlari hamda organik kislotalar, efir moyi va glukozidlardan iboratdir. Turpni biz bilamizki, 3 xil turi mavjud: qora turp, yashil turp va oq turp. Agar qora turpni mana topa olsangiz, chunki bu juda ham noyob, qora turpni topa olsangiz, uni qirg'ichdan o'tkazib, toza asal bilan aralashtirib, ikki qavatli doka ichiga yaxshilab tekis joylab, bel og'rig'ida belga bog'lanadigan bo'lsa va 1 soatdan keyin buni yechib olsangiz, bel og'rig'i ancha yengillashadi. O'qituvchi bo'lishimga qaramasdan, yurtimizda o'sayotgan sabzavotlarning shifobaxsh xususiyatlari haqida juda ham ko'p o'qiyman, o'rganaman, izlanaman. Turpning shifobaxsh xususiyatlari juda ham ko'p. Har bitta kasallikda bemalol oldini olishda va hattoki davolashda turpdan foydalansak bo'ladi. Demak, bu qanaqa kasalliklar ekan? Sariq kasalligida jigarga juda ham yaxshi quvvat beradigan mahsulotlardan biri bu turp. Albatta, asal bilan aralashtirgan holatda bu turpni iste'mol qilsa yaxshi natijalar beradi. Bosh og'rig'ida, anemiyada qanaqa qilamiz? Turpni qirg'ichdan o'tkazib, sopol idishga solib, 2-3 soat xona haroratida ushlaymiz va iste'mol qilamiz. Bu juda ham yaxshi foyda beradi. Farzandlarim kichkina paytida turpdan juda ham samarali foydalanganman. Qanaq qilib? Men bola paytimda onam bu narsalarni qo'llagan biz uchun va vaqti kelib men farzandlarimga bu narsalarni qo'llaganman. Chunki xalq tabobatida ishlatilayotgan har bir usul avloddan avlodga o'tib ketaveradi. Demak, o'rtacha kattalikdagi turpni olamiz va buni tozalab, chiroyli qilib yuvib olib, tepa qismini kesib olamiz. Buni tashlab yubormaymiz, chunki bu qismi bizga qopqoq uchun kerak bo'ladi. Va buni ichki qismini pichoqda sekin tozalab olamiz. Yaxshilab buni tozalab olamiz. Chuqurroq qilib tozalab olamiz, mana. Chuqurroq qilib o'yilgan turpni ichiga biz toza asalni solamiz. Toza asal bilan to'ldiramiz buni ichiga. Va buni kechki payt qilib qo'yishingizni tavsiya qilaman, chunki kechki payt qilgan paytingizda erta tonggacha buni ichidagi sharbatni yaxshilab ajraladi. Va buni qopqog'ini bostiramiz va chiroyli qilib maxsus idishchaga solib qo'yamiz. Mazali qiyomga aylanadi. Farzandlaringiz talashib ichadi, ko'rasiz mana. Chunki buni foydali xususiyati juda ham zo'r. Bir kunda shamollashdan asar ham qolmaydi. Sport insonlarni komillikka yetaklashini bilamiz. Qaysi kasb egasi bo'lishimizdan qat'iy nazar, har birimiz ma'lum sport turiga qiziqamiz. Dastlabki mashqlarimiz bo'yin va bosh qismi uchun bo'ladi. Qo'llarni belga qo'yamiz. Sekin astalik bilan boshni o'ng tomondan harakatlantiramiz. 1, orqaga 2, yon boshga 3, pastga 4. Endi esa boshqa tarafga. 1, 2, 3, 4. Yana bir marta. 1, 2, 3, 4. Endi esa yelka uchun bir necha mashqlar bajaramiz. Qo'llarimiz belda. Yelkalarni old tomonga harakatlantiramiz. 4 gacha sanaymiz. 1 2 3 4. Endi esa yelkalarni orqaga tashlaymiz. 1 2 3 4. Keyingi mashqlarimiz mushaklar uchun. Oyoqlarni yelka kengligida ochib, tizzalarimizni bukmagan holda qadni rostlaymiz. Yelkalarni biroz orqaga tashlaymiz. Kuraklar bir-biriga yaqinlashadi. Yon tarafga bukamiz. 1 2 3 4. Endi esa xuddi shu harakatlarni boshqa tomonga ham bajaramiz. 1 2 3 4. Qo'llarni tepadan pastga olib keldik. Yana bir marta. 1 2 3 4.
Shu holda qo'lni pastdan tepaga, tepadan pastga ko'taramiz. Endi esa boshqa tomonga. 1, 2, 3, 4. Va yana bir bor aylana shaklida ko'tarilamiz. Переходим. 3-chi mashqqa o'tamiz. Tanani aylana bo'ylab harakatlantiramiz. O'ng tomondan boshlaymiz. 1, 2, 3, 4. Va yana 1, 2, 3, 4. Tizzalar bukilmaydi. 1, yelkalar ortga, 2, yonga, 3, 4. Переходим к следующему упражнению. Endi esa tizzalar uchun mashqlar bajaramiz. O'tirib turish. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tizzalar bukilgan holda. Bir necha soniya qimirlamaymiz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Turamiz. Keyingi mashq oyoqning tepa qismi uchun. Qo'l belda, oyoq uchiga turamiz. Bir. Qadni tik tutamiz. 2. Yelkalar tekis. 3. 4. 5. 6. 7. 8. San'atkorlar orasida ham sportni sevadiganlar talaygina. Hozirgi sahifamiz orqali aktyor, so'z ustasi Valijon Shamsiyevning yana bir ochilmagan qirralari ochiladi. Biz sizga namoyish etamiz. Assalomu alaykum. Valijon aka, yaxshimisiz? Va alaykum assalom. Tuzimisiz? O'tib olasizmi? Shu yordam berib olasiz. Charchamayapsizmi? Tuzimisiz? Charchash yo'q. Omonmisiz? O'zingiz yaxshimisiz? Kelib qoldinglarmi? Qanday to'g'ri keldinglarmi yo dunyo bo'ylab keldinglar? Aziz teletomoshabinlar, mana biz Valijon Shamsiyevni mana shu sport jarayonlarida, shug'ullanayotgan jarayonlarda uchratdik. Valijon aka, tormang endi. Kun sovuq. Badan tarbiya yaxshida. Odam hali o'zi shug'ullansa, badani hali chiniqadi, qiziydi. Keyin hali sizlar kelganingizcha men sal ertaroq boshlab qo'ydim, sizlar vaqtida keldinglar. Sal ertaroq o'zi shunaqa erta boshlab o'rganib qo'yganman. Maktabga ham erta borganman. Hamma 6 yosh, 7 yoshda borsam, men 5 yarim yoshlarda borganman. Shunaqa ertaroq harakat qilishga yaxshi ko'raman. Shunga ertaroq harakat qildim. Lekin o'g'lim ham kelish kerak edi. O'g'lim bilan bilan shug'ullanishimiz kerak edi, u ham kelib qoladi hozir, xudo xolasa. Valijon aka, bugun shu Shifo Plus ko'rsatuviga biz tomoshabinlarga nimalarni bir taqdim etsak bo'ladi? Nimalar haqida gaplashsak bo'ladi? Nomi bilan o'zi qarangda, Shifo Plus. Demak, avvalo insonni tan joni sog' bo'lish kerak. Tan joni sog' bo'lish uchun inson harakat qilish kerak. Tinmasdan harakat qilish kerak. Endi harakatlarning zo'ri, endi bilasizmi? Odamlar endi tanib qolishib, qo'ng'iroqlar chalishyapti. Xullas, ko'rib ijozat etsanglar shu suvni bo'yiga o'tirib olib, suhbat davom ettirsangda, chunki inson tani joniga shifo topish uchun ham bir barhavo joylar bo'lish kerak. Ayniqsa suv ham bilasizmi, odamni asabini tinchlantiradi. Ya'ni asabiylashib qolgan odam ko'proq suvni bo'yida xatti-harakatlarini qilsa yaxshi bo'ladi. Ko'pchilik bejizgaligi baliq tutgani bormaydi-yu. Baliq tutgani bejizga borishmaydi. Sababi o'shaligi nima deydi, miyasi dam oladi. Bir xotirjamlik beradi suv. Albatta, suv xotirjamlik beradi. Hozir shu suvni oldiga o'tib, shuna suhbatimizni davom ettirsak nima deysiz? Mayli. Unaqasiga ham yuraveraman. Mayli.
Siz o'ylayotgan bo'lishingiz mumkin. Lekin sal bir odobchilik bo'ldi mana bu nima deydi, o'tlarni bosib. Yo'q, aksincha bu o'tda shunaqa bir xususiyat bor ekanki, qancha bosgan saringiz tomiri yana ham yerga chirmashib, mahkamlashib bo'lib ham hozir mana qish payti, kuz paytlarda yana ham hali yaxshi o'sar ekan, yerga yaxshi joylashar ekan-da, shuning uchun men har zamonda shu yerda yurib turaman. O'tlarni bosib. Ha, mana endi suvni qarang, suvni zilolligini qarang. Besizga men hali Shifo Plus ko'rsatuvingizga suv to'g'risida gapirganim yo'q. Sababi insonni o'zaligi tanasida 70% suyuqlikdan iborat deyishadi. Men ham erta tongda turib suv ichib turaman. Bir xom suvmi? Xom suv, yo'q, qaynatilgan suv, sal ilitilgan. Sovuq ichmayman lekin. Juda issiq ham ichmayman. O'ziga yarasha uni tanaga foydasi bor. Deyarli 1 litrga yaqin suv ichadigan bo'lsangiz, juda ko'p mana misol uchun deylik, o'sha qon bosimi ko'tariladigan insonlar ham davleniya deydi ruschasiga, o'sha joyiga tushishi mumkin. Va juda ko'p o'sha haliga insonni jigaridagi, umuman ichki a'zolaridagi juda ko'p keraksiz narsalar tozalanadi o'sha iliq suv bilan. Mana suvni bo'yida turib bezga emas. Lekin ozish aniq ozadi odam suv. Yo, iliq suvdan-da. Ertalabda iliq suv ichadigan bo'lsangiz. Bu suvni qarang, mana zilolligini qarang, tiniqligini qarang. Ertalabda bazza qilib shug'ullanaman-da shu yerlarda. Mazza qilaman. Asablar tinchlanadi, ayniqsa buning ovozini qarang, ovoziga ancha asablar tiniqlashadi. Balıqni bejizga tutishmaydi deb aytdim-u. Bittasi balıq tutayotgan ekan, uzr, endi Latifa kelib qoldi. Ya'ni bir qiz balıq tutayotgan ekan, qizga tilla balıq chiqib qopti. Hali tilla balıq tilakingni nima xohlasang bajo keltiraman desa, hali qiz ham xursand bo'lib ketdi. Sen tilla balıqmisan? Iltimos, meni shunday go'zal qilib qo'yginki, shunday go'zal qilib qo'yginki, butun qishlog'imizning yigitlari meni orqamdan yugurib yursin. Butun qishloqdagi yigitlar yugursin orqamdan desa, bajo keltirdi tilaging, aylan degan ekan. Hali qiz bitta aylangan ekan, kaptokka aylanib qolibdi-da. Dumaloq kaptokka aylanib qolibdi. Butun qishloqdagi yigitlar orqasidan yugurib yurganmiz. Men tepaman, men tepaman. Jon aka, hozir aytib o'tdingizki, o'g'limni kutyapman dedingiz. O'g'lingiz bilan shug'ullanasizmi birga? Shug'ullanib turamiz. O'g'lim bilan mana shu yerlarda ertalab endi shunaqa maza bo'ladi buni havosi. Yil 12 oy deydi, bizni xalqimiz aytadi. Yil 12 oy mana shunday bir suv oqib turadi. Mana shu suvni bo'yida uyoqdan bu yoqqa yuguramiz. Yugurib turamiz. Vaqtida bir suratga olish jarayonida kinoda boshim bilan betonga tushganmanda, hali otdan otga sakraganman, ot meni otib yuborgan. Boshim bilan qattiq boshim bilan yumshoq betonga tushganman. Keyin belimga tushganman, keyin kasalxonaga tushganman. O'zimni kimligimni bilmayapman. Doktorlar bir-biriga gapirishyapti. Shu xotira ketib qolar ekanda. U hali artist deyishdi. Rosa o'ylandim. Oq dedim. Men qaysi artistkaman? Menimcha men Sevinch Mo'minov bo'lsam kerak edim. Jussam ham kichkina, sahnadan bu yoqdan bu yoqqa yugurayotganimda yiqilib tushgan bo'lsam kerak. Sevinch Mo'minov bo'lsa ekanman. Biriktasi aytdi, siz otdan yiqilgansiz deydi. Oq dedim. Otdan yiqilgan bo'lsam Hosila Rahimovaman dedim. Bos, qancha bosayotganimda ketib qolgan. Yo, u ham emas ekanman. 7 kundan keyin bildim kimligimni. Aytaymi? Ozodbek Nazarbekov ekanman. Chunki bir oppoq hamshira qiz meni ukol qilgani kirib keladi. Shunaqa ham oyog'ini quchib yig'lagim keldi. Kasallikdan ozod bo'ldim. Nimadan ozod bo'ldim? Mana shu suvni ham katta bir foydasi bor. O'sha miya to'qimlarini yana joy-joyiga tushishiga. Sababi bir harbiy doktor bir maslahat berdiki, agar yoningizda kattaroq suv bo'ladigan bo'lsa, uyingiz yonida shu yerda o'tiring, 2 soat, 3 soatlab o'tiring. Faqat suvni kelyotgan tomoniga qaramang. Ketayotgan oqar tomoniga qarab o'tiring. Iloji bo'lsa mana o'zimiz O'zbekistonimizda qanaqa bir zo'r mevalar bor. Ayniqsa tarvuz. Yoz payti edi. Tarvuzdan yeng, qancha siqsa yoring, ana shu oqar tomoniga qarab o'tiravering. Ana shunda bir boshqacha bir foydasi bo'ladi. Haqiqatan foydasi bo'ldi shu narsa.
özünüzge faydası buldu su. Ha menge faydası buldu şunun için. Uzu doğru zeyzebeleki tuğulgen cayman suli cayda. Ancağını merhamet tümanın Qorabog'iz qishlog'ida tuğulgenman Janubiy Farg'ona kanali var uyerda. Suvni bu yerga tusha olaman hozirgacha katta sharshara deydi. Toshkentda sharshara deydi, bizda shevamizda shovva deb qo'yadi. Ana shunaqa bir katta suvlarda bag'rida katta bo'lgan insonlarmiz. Suv orqali insonlarni davolash mumkinmi, nima deysiz? Hali bir-birda noning bo'lmasa ham bir og'iz shirin so'zing bo'lsin deydi. Bu bugun mana shu bizning dono o'zbek xalqini maqollaridan biri. So'zni joyiga qo'yib ayta olsangiz, u odamlarga haqiqatan shifo bo'ladi. Doktorga borib ham shifo topdim, lekin mana falonchining shu shirin gapini eshitib, ruhiyatim yengillashdi dedi. Bejizga emas. Mana hozirgi kundagi mana shifokorlarimiz ham aytadi. Avvalo shifoni Alloh beradi, lekin biz sababchi deydi. Demak, o'sha sababchilar davolayotgan paytda ham o'sha shirin suv ham bo'lsa, o'sha nur ustiga a'lo nur bo'ladi, shifosiga yana shifo qo'shiladi. Shifo plus bo'ladi. Kulgi orqali ham insonning ruhiyatini ko'tarib, o'sha chiroyli hazillar qilib ham inson davolash mumkinmi? Voy, kulgi terapiya degan gap bor. Mana misol uchun deylik, raqs Xorazm lazgisi deymiz. Xorazm lazgisi bu aslida kasallarni davolaydigan raqs bo'ldi. Shuni tarixini nima qilsangiz, bitta laganning ustida o'ynaladigan raqs bo'lgan, butun badani band silkinib, haligi nimalar bor, mundaq qilib tushadigan raqs, haligi harakatlar bor. Demak, o'sha qandaydir mana shunaqa bir qo'li qotib qolgan, oyoq qotib qolganlar ham kelib, ana shunaqa bir o'zini o'ynab davolangan degan bir tarixi haqida eshitganimizda shunaqa bir fikrlarni eshitganmiz. Demakki, xuddi shunday bu kulgini shifo sifatida bemalol foydalansa bo'ladi. Karate yo'nalishi bo'yicha shug'ullanasiz. O'sha biz yaxshi bilamizki, bu o'sha karate yo'nalishida ham birinchidan, ikkinchidan degan shu kvalifikatsiyami bu? Belgilari bor, to'g'rimi? Darajalari bor. Siz nechinchidan qora belbog' sohibisiz? Endi to'g'risini aytsam, birinchidan, ikkinchidan deb o'tirmaymanda, darro aytib qo'ya qolay. Uchinchidan qora belbog' sohibman. Mana shu kunlarda ko'p bo'lgani yo'q, bir oyda ichida shu hali uchinchidan qora belbog' sohibi bo'ldim. Uni ham hali nima deydi, imtihonlarni topshirish o'zi emas, uchinchidanni olish va o'ziga yarasha, ya'ni ustozlar shu yapon tilida aytadigan bo'lsa, senseylar qatoriga kirasiz. Xudoga shukr, mana shu vazifani chiroyli bajara oldim. Shu karateni tanlashingizga sabab nima? Sizga nima turtki bo'ldi va siz mana shu sport shu yo'nalishini tanladingiz? Endi sabab kimlardir bo'ladi, nimalardir bo'ladi, to'g'ri. Endi nimalar deganda nimalar juda ko'p. Endi kim deganda birinchi o'rinda mana hozirgi kunda 7-dan qora belbog' sohibi ustozimiz Xo'jamqul Xo'jaqulov. Ni bir juda katta bir odobi sababchi ham bo'ldi, chunki o'sha yerda ko'p sportchilarni ko'rganman. Lekin bu Xo'jamqul akadagi o'ziga yarasha odob, oqibat, insonparvarlik, bola jonligi menga juda ham yoqdi. O'sha kelib shug'ullanganimda darro yaxshi ko'rib qoldim. Bu karateni sababiki oppoq kiyim, oppoq niyat va bilasizmi, bir o'zbekona odatlariga juda yaqin tomonlari bor. Karateni harakatlarida, mana misol uchun deylik, odobida. Deylik, biz salom berib kiramiz uyga kirayotganimizda. Bu bizni jon-jonimizga, tan-tanimizga singib ketgan. O'sha hech kim bo'lmagan holatda ham salom berib kiramiz xonadonimizga. Ana xuddi shunday bu karateda ham o'sha kirganda bir ta'zim qilish va chiqib ketayotganda o'sha ta'zim qilib chiqib ketish. O'sha mana masalan Xo'jamqul Xo'jaqulov sabab deyapsiz, lekin sizda mana masalan o'smirlik paytingizdami, bolaligingizdami bir mana shu endi yigitchilikda bo'lishi mumkin-ku, urushgan paytlaringiz, janjallashgan paytlaringiz, o'sha paytlarda bir mag'lub bo'lib, kelajakda mamunday bo'laman degan bir maqsadlar, oldingizga niyatlar qo'yganmisiz? Barli bir gapirtirmoqchisiz-da meni. Bo'lgan bu narsalar qaysi tomonda mag'lubiyat juda kam bo'lgan. Yunon-Rim kurashi bilan shug'ullanganman. Kung-fu degan narsa kelib qolgan qishlog'imizga, shu bilan shug'ullanganman. Kurashga borib, ko'p g'alabalarga erishganman va o'sha boks bilan ham shug'ullanganman ozgina. Va o'sha
kung fu bilan shug'ullanganligim uchun chaqqonroq edim qishloqdagi boshqa bolalardan ko'ra bitta emas, ikkita, uchta bolalar bilan ham bemalol urush kuchim yetadigan paytlar edi. Ana shuning uchun yoshligimda qishloqda to'ylar bo'lsa meni oldin urushgani chaqirishardi. Endi kulishgani chaqirishyapti. Asosiy maqsadi sihat salomatlikni targ'ib etish bo'lgan Shifo Plus ko'rsatuvining bugungi soni ham o'z nihoyasiga yetay deb qoldi. Xayrlashar ekanmiz, doimo salomatligingiz borasida qayg'uring deb qolamiz. Shuningdek, dasturimiz borasidagi fikr va mulohazalaringizni ham bizga yozib qoldiring. Buguncha xayr, salomat bo'ling.